الحمد لله. مثال كيلتيرامز. مثلا سيز قانچا مبلغ توپوب اولسانگيز سيزگه اونو بيلديريب قويشينگيز واجب بولادي. Bu narsa makon va zamonga ko'ra farqlanadi. Lekin zino, ribo va erkak ayol aralashib yurishi, ochiq-sochiq kiyinish, begona ayol bilan qo'l berib so'rashish, musiqa ularning hukmi hech qachon o'zgarmaydi. Ularga xilof qilish mumkin emas.